Joriy yilning iyun oyi boshida Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon kuz oylarida rasmiy tashrif bilan O'zbekistonga kelishi haqida xabar bergan edik. Aniqlangan ma'lumotlarga qaraganda Imomali Rahmonning O'zbekistonga tashrifi joriy yilning 17-18 avgust kunlariga rejalashtirilgan. Shu bois har ikki tarafda ham ushbu tashrifga katta tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan. Gap shundaki, Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon Shavkat Mirziyoyev prezidentligi davrida O'zbekistonga ilk bor tashrif buyurmoqda. Shuni ta'kidlash o'rinliki, Tojikiston Respublikasi prezidenti Imomali Rahmon so'nggi bor 2016 yilning 3-sentyabr kuni mamlakatning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovni dafn etish marosimida ishtirok etish uchun O'zbekistonga kelgan edi. Undan oldin esa 2016 yilning iyul oyida Toshkentda bo'lib o'tgan Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari kengashining yig'ilishida ishtirok etish uchun Toshkentga tashrif buyurdi. Imomali Rahmonning O'zbekistonga so'nggi rasmiy tashrifi esa bundan 17 yil ilgari, 2001 yilning dekabrida bo'lgandi. Shundan so'ng ikki mamlakat o'rtasida viza tartibi joriy qilingan. Oradan 10 yil o'tib, 2011 yilda ikki mamlakatlar o'rtasida temir yo'l aloqasi to'xtatib qo'yilgan. Shu tariqa o'zbek-tojik munosabatlari turli sabablar bilan sovuqlashgan edi. 2016 yil Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti bo'lgach Markaziy Osiyo davlatlariga bir necha bor tashrif amalga oshirdi. Joriy yil mart oyidagi Tojikistonga tashrifi davomida esa ikki mamlakat o'rtasidagi qator muammolar o'z yechimini topdi. Bundan bir necha yil ilgari yopib qo'yilgan chegara postlari qayta ochildi.